Barchangizga salom do'stlar, sizlar bilan bugun men yana man Nodir O'zbek kanali va bugungi videomizda kontrol o'ynaymiz. YouTube'ga kontra deb yozish kerak. Mana bu o'yin chiqadi. Buncha qiyin bo'lyapti, yo'qmi-yo'q. Chopilaman, chopilaman, chopilaman. Voy, chopildim, voy g'ijim va Napoleon. Shunaqa dalboyib bo'lsam o'ynaymanmi man? Man 4 oy emas, 2 yil bo'ldi kontra o'ynamaganman. Mana shundan keyin nimagadir chortga o'xshab o'ynayman. Mayli, ikkinchi raundni draw deganni boshladik. What the fuck? Men hozir shunaqa o'ynab ketamanki, Dream bilan tengman. Lekin kontrda Dreamlar yo'q. Oy. Dreamlarning eng oxirgi o'rinda turadigan bu man nima bor? Bir odam o'ldirmasdan o'lib keta biladimi? Bola. Mana senga. Mana senga. Yana man nimaga ko'p video manda problema boshlanib ketdi. Man videoni to'xtatib ketib qolyapti. Video to'xtatilyapti do'stlar. Video to'xtatilib ketyapti-da, короче. Nimaga lekin ko'p bo'lmayapti mana shunday ahvollar. Yo desangiz nimaga mana shunday desangiz, bu nimaga manda bo'layotgan narsa bo'lyapti-da. Nimaga 44 ta jon bilan odamga nigri mantir loq odam mana. 6 odam o'ldirdim. Hozir men Dreamman. Hali sen bizlardan uzamayapsan-ku. Mana bu ko'rib ko'raman. Qani Dreamga o'xshab o'ynasam, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Qani boshladik. O'zingiz tushunib turibsiz. Yo-mayo. Yo-mayo. Otishlar boshlanyapti lekin. Do'stlar o'lyapti 9 odam. 3 odam o'ldiribman, necha odam? What the fuck? What the fuck? Ye, chopildi. Chopdi-ku uning ikkalasi. Mayli do'stlar, men Dreamga o'xshab o'ynamayman, lekin o'ynashga harakat qilaman. Qani boshladik. Hali hech kim yo'q bo'lsa ham man Leopard nima bo'lyor? Leopard. School. Leopard. Nima bo'lo? Nima bo'lo? Man bittagina odam o'ldirgandan keyin. Mayli do'stlar. Nodiruzek do'stlar. Ko'rdingizmi? Men Dreamga o'xshamayapman, lekin men mana bu to'rtlardan o'zdim. 3 marta o'lgan, lekin men 2 marta o'ldim. Emas. 3 marta o'ldim. Va mana uning ikkinchi qismi 45 ta like yig'ilsa, mana 45 ta like yoki men 100 ta bo'lsam yoki mana 80 ta bo'lsam, mana bu ikkinchi qismni chiqaraman va mana bunda zombilar bo'ladi. Ё-моё, do'stlar, chopildi. Negadir mening omadim umuman kelmayapti. Va mana bu yerda o'tirsang ezilib ketasan. Mana bu yerda bir negar o'tiladi hozir. O'tirmadi. Mayli, necho manga necho. Yo, mana ularda oqliklar ham bor. Xavfsizlik birinchi o'rinda desam, kontrda ham durust. Xato emas ekan. Durust ekan. Chunki kontrda jon saqlash kerak-ku. O'lasan. Nigir bo'lib o'lasan. What the fuck? Mana nigir otaveryapti. Yo'q-ma-yo do'stlar, 15 tagina jonim qoldi. Rostdan ham 15 tagina. Mana senga portlash. Chopildimmi? Nima bo'ldi? Necha odam? Yo'q, qolay nigir. Yo'q-ma-yo'q. Yo-ma-yo. Krisa-ku mana. Krisalikka. Do'stlar, men ham mana shunday qilib ko'rsamman. Krisalar. Yo-ma-yo 4-1. Nimagadir men bizlar o'tyapmiz. Va men yana birinchi o'rindaman. 50 odam bo'lsam to'xtatarman. Necha marta o'lardi. Mana uni olsam, biz Dreamga o'xshamayman. Qani ko'ramiz, Dreamga o'xshar bo'lsam. Dream emas, Dream. Oh-ma-yo, yo-ma-yo. Yo-ma-yo, yo-ma-yo, yo-ma-yo. Yo-ma-yo. Do'stlar, men nimaga 2 yil kontrda o'ynamaganman, nima bola bo'lib ketdi. Mayli, necha. Hozir mana bu yerdagi miltiqlar bilan otib ko'raman. Yo. Nima balo miltiq u? Nima balo miltiq u? Mana bu kameraga o'xshaydi. Ko'p odam mana buni kameraga o'xshaydi deydi. Shaxsan o'zim o'ylayman. Kameraga o'xshaydi. Kattaroq. What the fuck? Yo, mana bu miltiq yaxshi. Mazangga. Oyoqlaringga tuyog'im, tuyoqlaringga oyog'im, oyoqlaringga tuyog'im, tuyoqlaringga oyog'im. Ay, birtagina 69. Bu yomon belgi hisoblanadi. Hisoblanadi. Do'stlar, meni 4tagina jonim qoldi. Yo-ma-yo. Qaysi omad kerak uning uchun? Mana 2 yilda sentyabrda Yaxshilar do'stlar, men qilmasam 4tagina jon bilan 4tagina jon bilan o'ldira olmayman. What the fuck? Yo-ma-yo do'stlar. Ikkitagina odam qoldi. Ikkitasidan biruman. Niglar va o'ldi. Bugungi videomiz вообще omadsiz. 33-chi stil deb qo'ygan yaxshiroq edi. Boqaloq Steve bo'ladigan edi. 3-4 hozircha teng bo'layin deyapmiz. Men o'lib qolsam, men mana bu ikkitasini oldim. Menga yaxshi pulim, ya'ni so'mim shunga yetdi. Va mana shunday qarab o'tirishim. Chopildi. Bir yerda chopildi lekin. Ё-моё, ё-моё, вообще ko'p. Yo, nimagadir bo'ladi. Topilet tezroq. Ha, mana bu miltiq yaxshiroqmi? Man senga. Do'stlar, men bazasina boryapman. 26 bo'ldi. Voy, ё-моё, ё-моё. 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 Hech narsalar yo'q. So'y. Bizlar g'alaba qozondik. Negadir rangsiz mana bu. Manga nechun? Men mana uni ko'zlab otaman. Ko'tlarga oy oy. Ya'ni, ё-моё. Ё-моё, nima bo'lar ekan? Mana senga, mana senga. Qo'yapti mana bu o'yindan juda ham. Man nimaga mana ularni ko'p qilganman? Chunki video qiziqarli bo'lishi uchun boshqa nima qilarman? Ё-моё, mana bular pistik ko'tarib olgan. Ё-моё, долбоёб lar. Ё-моё. Ё-моё. Mana. Mana. Mana sen. Ko'p odam mana bu yerda nima bola bo'lib qoldi ekan. Ё-моё, do'stlar. Bo'lmasam pastga sakrasam aniq topilaman. Mana senga. Mana shuni 2 soatdan beri o'ldirolmayapti. Nima balo, mana bu 40 qoldi. Ha, men bilaman. Ko'p minutlik video sola olmayotganimga. Chunki men ko'p video solsam bo'lib ketaveradigan edi. Ko'rayin endi. 20 minut qilishim mumkin. 50dan ham ko'p bo'lib ketaman. Dringga o'xshab mana negilar kelib olibdi. Orqadan ko'rdingiz negilar, orqadan negilar. Krisa negilar. Yig'laydigan negilar. Mana. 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 Videoning boshida mana shunday qilib krisalik qilib qilyapman. Chunki men orasidan ham bila o'zimda ota olmaydigan qilib ko'rsatdim. Chunki krisalikka o'tdim. Ya'ni qiziqtirishga. Videoning oxirigacha ko'ring deganda mana shunday edi. Yo, do'stlar. Mana bu Ronaldo o'ynab o'yna oladimi nima balo? Bilganingizday Biko Kazax yodimdan ketaverapti-da. Bunyod Kazax. Mana bunday krisalik klip orqadan chopaveramiz. Ular mana bu yerda tura oladi. Nima balo bilmadim. Tushdimizda klisa bo'lamiz. Do'stlar, klisalar krisalarning ismi nima bo'ladi? Krisa bo'ladi. Juda ham g'alati so'rov bo'ladi. Kommentariyaga yozib keting, bizlarda juda ham kam comment. Ochishga qo'ymayapti. Mana bu krisaga o'xshab 80 joni qoluvdi. 49 bir odam qolibdi. Endi menga chempion niqobi, endi menga chempion niqobi. Ay. Cho'chitib yubordi. Krisalar nima qilib yuribsizlar? Eshaklar. Krisaniklar. Mana bu yerda ko'p odam turadi. Ko'p odam turgani yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Крыса bo'lamiz. Mana bu yerda ham крыса lik qilyapti. Ё-моё! Nima, man o'lishimdan 8 marta o'ldim. Endi 2 marta o'lsam. Крыса lik qilmas kerak edi, nima bo'ldi? Mana bu oppoqqina, negligina miltiqni ko'taryapman hali. Ё-моё! Ikkinchi o'rinroq. Negrlar. 2 negr, 3 negr. Или крыса negr. Negrlarni ko'radigan negrlar yo'q. Ё-моё! Bizlarning jamoa oppoqda. Ularning jamoasi негрский. Негрский. Ё-моё, leopard topdim. Да, leopard. Leopardni oyog'imga urib. Nima balo qilyapsan sen? Mana endi bir narsaga kelishib oldim. Bittagina miltiqqa olaman-da. Uni 75 odam o'ldirishim kerak. Bundangina наказание bo'lib hisoblanadi. Ha, rostdan ham bu наказание chirigan наказание. Men 2 yildan beri mana bunday kontrda o'ynamaganman. Yo'q-yo'q. Yaxshi bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. 72 odam, 61 odam. Do'stlar, mana bu qizcha aytyapti. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying deb qo'yibdi. Yo-mayo. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Chunki men juda ham ko'p urinyapman. Ya'ni nimaga sen ko'p video chiqarmayapsan deyishingiz mumkin. Bu man mana shunday bo'linib qolganlarga juda ham emas, juda ham afsusdaman. Chunki bo'linib qoldi. Lekin man mana uni bola dema. Ha, esdan chiqardim. Uzr do'stlar, men bittagina odam o'ldirdim. Крыса. Mana qo'yib qo'yamiz. Mana senga tiglik. Mana shunday neglarni chopib yuborish kerak, ha. Yo'q, yo'q. Bu yerdan chiqish ham xavfli. Xavfli va chopil. O'lgan oyog'imni 2 marta urib qo'yay. Yo-moyo, 67. Mana senga. Yo-moyo, mana yerlarda juda ham ko'p. Mana buning ikkinchi qismi chiqadi. Mana faqat 70 taga olib borsangiz bo'ldi. Yana qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ymasangiz kelasi ham cho'rt ekan-ku. Yo, 71 odam. Yo, man o'laman. Bratga qoldirish kerak ekan mana. Mana bu brat qayerda endi? Ah, mana bu bratga qoldirish kerak ekan. Chop. Yo-moyo. Kechirasan brat, chopdir birodim. Bratan, obuna bo'lib qo'yinglar. Mana endi mana bu miltiqni ishlatsam bo'lmaydi hali. Bittagina odam bo'lishim kerak. 72 dedim. Mani ham 70 taga olib borsangiz sizlar yo so'z bilan Aylanishib qolibman. Mayli, uzr do'stlar. Siz ko'rib turganingizdek, umuman video tugamayapti. Lekin man sizlar ham 70 taga или 70 taga olib borsangiz, mani 70 taga olib borsangiz, mana ikkinchi qismi. Ikkinchi qismi esa zombi bo'ladi. Mana boshqa yerda bo'ladi, boshqa yerda. Yo-mayo. Ha, va nihoyat 22. Va. Nima balo? Короче do'stlar, men nimagadir o'ylayapman. Men endi 100 ta bo'laman. Ya'ni 100 ta qilaman. Hozircha video to'xtab ketmayapti. Shuning uchun men 100 ta qilishga qaror qilaman. Yo, mana ularning ular. Anilarni dublyajni bilasizmi do'stlar? Kim anilarni dublyajni biladigan bo'lsa, kommentariyaga plusdan ham ko'paytuv ham bo'luv yozib qo'ying. Ko'p odam ko'paytuv ham bo'luvni bilmaydi. Shuning uchun ayirib yozib qo'yamiz unda. Ayiramiz. Anilarni ayir deb yozib qo'ydirib, ayir degan tugmasini 80. Mana uning yaxshi tarafi, mana bu o'zi uxlaydi-da, mana bu ham o'zi uxlab beradi. Hozir chopib tashlayman mana ularni hammasini. Hammasini emas-ku-ya. Muhimi chopdim. 2 odam chopdim. Muhimi chopdim. Hammasini chopib tashlayman deganlar, hammasini degan unuting. Chopib tashlayman degan bo'ladi. Mana ularda juda ham qimmat miltiqlar olib, juda ham. Mana undan endi 100 ga bormasam, sochimdan 4 barobar kalta olaman. What the fuck? 100 ga yetishim kerak mana bu miltiqda. Mana sen ya. Nima o'g'i bo'ladi? 30 tagina, 30 tagina. Men endi 83. Do'stlar juda ham omad, lekin 15 marta bo'lganni Kusher Rock Negr. Kommentariyaga Rock Negr deb yozib qoldinglar do'stlar. Iltimos, Rock Negr desangiz nima Rock Negr deb tushuntirasiz. Tushunib oladi boshqa odamlar va like bosib, kanalga obuna bo'lib, komment yozib. Mana birga 100 ga yetish juda ham qiyin ekan do'stlar. 100 ga yetish juda ham qiyin ekan. Nimaga desangiz, juda ham sekin ovlaydi. Hamma men kalga olishni xohlamayman. Ochim. Lekin men maktab seriallari oldin kelyapti. Lekin bilmaysizlar. Maktab serialini olaman. Hammaga like bosing. Hammaga emas. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Mana bu kanalda 57 obunachi bor. Men juda quvonyapmanki, qiziqman, shunday obunachilar yo'q do'stlar. Sizlarga juda emas, juda ham rahmat aytib qolaman. Yo, chop. Leopard chopdi mana. Prohel degan nima? Prohel. Tilimning tishib chiqib ketdi. Mana bu ikkinchi o'rindagi bizlarning yaxshi odamimiz. Mana bu негр odamimiz. Oy. Mana ularni yo'q qilish kerak. Mana ular tek, mana ularni ko'tarish kerak. Mana bu yerga qo'yish kerak. Shuning uchun videomizga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Mana eman do'stlar, 100 bo'lsin, kichkina qolibdi. Yetti obunachi olmasak, sizlar mana 70taga olib borsangiz, 70taga olib borsangiz, siz meni ikkinchi qismi chiqadi va u zombi bo'ladi. Mana bu odam негр lar zombi bo'ladi va uni chopish kerak. Yo'y, lekin man mana bundan boshqa hech miltiq olishim baryer borku boshqa miltiqlarda. Yana chiqib nima hamma nechuk do'stlar. Mana shularni videoga like bossangiz, mana shularning barini yo'q qilib tashlay olaman. Lekin 86 nima bo'ldi? 10 taga yetish kerak. Man obunachilarim necha bo'lsa yo do'stlar, man ham Discorddan qo'shilishga xarid qildim. Discordda man ham borman endi. Lekin qanaqa qo'shishni bilmayman, lekin Discorddan bor. Va sizlar ham Discordda bo'lsangiz, Discordchilar deb yozib qoldiring. Ё-моё! Ё-моё, братан yordamlashdi. 12 ta jonim qoldi, do'stlar, 12 ta, 12 ta. 12 ta! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Do'stlar, 12 tagina jonim qoldi. Mana bunday to'g'ri. Chunki mana bunday негр lar bo'lishi mumkin. Mana bu 93 endi esa 53 bo'lib qoldi. 89, 90. Voh. 10 ta odam o'ldirsam, mana bundan kanalda ham, mana video ham tovusiladi. 91 ta odam o'tirib, tigr o'tirdi. Tigr lini valm lini deganday, tigr yomon narsa. Sizlar uni do'stlar, kommentariyaga yozib qoldiring. Tigr lini van lini mana ularga. Archer негр larga yozib qoldiring mana bunday qanday narsalar bor. Masalan, tigr lini van lini. Man mana ularni keyin kiyib oldim. Qari ehtimolga qarshi. Так. Man 20 bo'laman hozir. Bir odam chopib yuboradi hozir mana. Mana bir odam chopib yuboradi. Hozir, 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 hozir. Yo, xorasdan hammani bir odam chopib yuboradi. Man mana bu chosh miltiqda yo'qman-ku. Ё-моё. 79 a, 3. Mana archa 94, 95, 90. Oy. What the fuck? 90, 90, 90, 90, 90, 90, 90. Tigrlini Walmlini. Man, wool, wool nigger, wool nigger, wool nigger. Yo'q. Tigrlini Walmlini. Do'stlar, ko'rdingizmi? Ikkitagina o'q bilan o'ldim mana bu. Ular esa mingta o'q otdi, man ikkitagina o'qni otib yubordim. Ko'rdingizmi, obunachilar? Ekan kuchaydi. Брат ing kuchaydi yoki yana pasayib qoldik man. Nima balo? Mana негр, mana bu shark, shark, ho'k, shark, voy. Mana buni endi 100 ta olishim kerak bo'ladi, chunki man mana uni qay 96. Yo, mana ularning hammasi. Mana sizlar kommentariya yozib qoldiring. Nimaga man Biko Kazax emas. Короче, Biko Kazax emas. Bunyod Kazax bilan yoki uning ikkinchi kanali bilan qo'shilib o'ynaymi yoki o'ynamaymi? Uning uchun shu bilan hali video tugamaydi. Obunachilar hali video tugamaydi. Hali man 97 ikkitagina odam qoldi. Ya'ni mana bu negrni ham o'ldirsam bo'ladi. Mana negr. Jiglini walmilini. What the fuck? Ё-моё! What the fuck do'stlar? What the fuck? Tigr, nini, walmilini. Mana senga 39 va mana negrni ham chopib yuborsak. Yo-moyo, yo. Do'stlar, 39 o'qaldi. Hech kim yo'q xonamda. Yo-moyo. 39? Uzr, 39 deb qo'yibman. 99. Man hozir juda ham ko'p shortslarni qila olaman. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lsangiz, what the fuck? 93 bilan qoldim. 93 bilan qoldim. 93 bilan o'ldim. Oh, ko'changni qarang. Mana buni kim biladi? Bir odam o'ldirsam bo'ldi. Mana bu jonga degan negr. Mana bu miltiq, mana bu qarang, mana bu shitchi qalqoni bor odam bilan otish kerak, chunki qalqoni bo'ladi. What the fuck? What the fuck? What the fuck? 100 100 100. 100. 100. Va nihoyat. Hammaga xayr obunachilar. Ustimga qulab bo'ldim mana buni ko'r. Hozir hammaga xayr obunachilar. Hammaga xayr obunachilar. Sizlar bilan bugun obuna bo'ling, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Hammaga xayr obunachilar.